Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam boshladik. Samsung korporatsiyasi 18-mart kuni Vatan Monster laqabli Galaxy M21 smartfonni kutilgandan ham arzon narxda namoyish qilgan edi. Keyinroq esa uning Rossiya bozoriga mo'ljallangan versiyasini kontaktsiz to'lovlarni amalga oshirish imkonini beruvchi NFC chipi bilan chiqargan. Kompaniya endi uning yangilangan talqini Samsung Galaxy M21 S modelini taqdim etdi. Yangi smartfon korpusi o'lchami tomonlari o'zaro 159x2.715, qalinligi 8.9 mm-ga. Vazni esa 191 gramga teng. Ekrani diagonalga 6.4 dyumlik bo'lib, tomonlari o'zaro 19:5:9 nisbatda. AMOLED matrisali display Infinity U turiga mansub. Tomsimon kemtikli. Tasvir aniqligi Full HD Plus formatida, ya'ni 1080x2340 piksellik. Samsung Galaxy M21S selfie ishqibozlariga yoqsa kerak. Old kamera datchigi 32 megapiksellik bo'lib, diafragmasi 2:1 teng. Bosh kamerasi esa 3ta 64, 8 va 2 megapiksellik modulni o'z ichiga olgan. Galaxy M21S texnik ta'minot asosidan Exynos 9611 protsessori tashkil etadi. Samsung uni 464 GB'lik xotira bilan ta'minlagan va microSD karta slot ham o'rnatilgan. Bu qurilma ancha belbaquvvat, batareyasining tok sig'imi 6000 mAh teng. U 15 wattlik tezkor quvvatlana oladi. Smartfon MIUI grafik qobig'i ostidagi Android operatsion tizimi bilan chiqarilgan. Galaxy M21S korpusida 3.5 mm'lik quloqchin tirqishi, USB-C porti va orqa panelda barmoq izi skaneri mavjud. Simsiz interfeyslardan esa 4G Voltaire, Wi-Fi 802, Bluetooth 5 hamda GPS modullari qo'llangan. Samsung bu smartfon uchun Hindiston bozorida 275 AQSh dollari miqdorida narx belgilagan. Yaqinda biz Xitoycha Apple o'zining Xiaomi Mi 10 Pro hamda Xiaomi Mi 10 Ultra flagmanlari savdosini tugatayotgani haqida ma'lumot bergan edik. Bu ikkita ommabop smartfonning ishlab chiqarishdan olinishiga sababchi esa Xiaomi Mi 11 modelining taqdimotiga oz vaqt qolganidir. Yangi flagman allaqachon tayyor bo'libdi va hatto uni Geekbench servisida ham tekshirib ko'rishga ham ulgurishibdi. Benchmark ma'lumotlariga ko'ra, Xiaomi Mi 11 flagman Android 11 operatsion tizimi hamda 6 GB'lik tezkor xotira bilan ta'minlangan. Guvohi bo'layotganingizdek, M202K11C model raqami ostida tekshirilgan Xiaomi Mi 11 imtihonda yakka yadroli sinovda 1105 ball, barcha yadrolarni ishlatganda esa 3512 ball to'plagan. Mazkur flagmanning Geekbench'dagi natijalari aks etgan sahifani kodini kavlashtirib ko'rgan dasturchilar uning kodli nomi Haydn bo'lgan Snapdragon 875 protsessor bazasida ishlashga uzil-kesil aniqlik kiritishdi. Sahifa kodidagi yozuvlardan chipsetning ayrim xususiyatlarini ham aniqlab olishgan. Jumladan unda quyidagicha tarkibiy qismlar eslab o'tilgan. 4ta Cortex A55 yadrosi 1.8 GHz chastotali, 3ta Cortex A78 yadrosi 2.42 GHz chastotali, 1ta Cortex X1 yadrosi 2.84 GHz chastotali. Adreno 660 grafik tezlatkichi. Demak, tez orada Snapdragon 875 chipset taqdimot kunida Xiaomi Mi 11 flagmanini ham ko'rsak kerak. General Motors kompaniyasi San Francisco ko'chalarida mutlaqo avtonom avtomobillarni sinovdan o'tkazadi. Bu haqda kompaniya matbuot xizmati xabarga tayanib, internetdagi manbalar xabar bermoqda. Kompaniyaning haydovchisiz avtomobillar ishlab chiqarish bo'yicha bo'linmasi bo'lgan Cruise Kaliforniya transport departamentidan haydovchisiz avtomobillarni shahar muhitida sinovdan o'tkazishga ruxsat oldi. Ilgari haydovchisiz avtomobillar zarurat tug'ilganda uni nazorat qilish uchun haydovchi ham o'tirishi lozim edi. Yaqin vaqt ichida bir nechta haydovchisiz avtomobilni sinovdan o'tkazishni boshlash rejalashtirilgan. Shu tarzda Cruise haydovchisiz elektromobillar AQShning yirik ko'chalarida paydo bo'ladigan birinchi kompaniyaga aylandi. Shu vaqtgacha qadar bunday avtomobillarni faqat kichik shaharlarda sinashga ruxsat berilgandi. Yil oxirigacha San Francisco ko'chalariga
haydovchisiz avtomobillarimizni jo'natamiz. Benzinsiz va ichida haydovchi bo'lmagan avtomobillarni, dedi Cruise bosh direktori Den Amman. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.